Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Biz hozir mana oq mramorning pechat olingan gulimizni g'isht shaklida qirqib devorga yopishtirsa qanaqa ko'rinish hosil qilishini sinab ko'rish uchun g'isht shaklida kesib uni terib chiqdik. Yopishtirganimiz yo'q. Juda chiroyli chiqar ekan. G'isht shaklida kesib shu holatda agar devorga yopishtiriladigan bo'lsa, devorda ham juda bir o'ziga yarasha chiroyli turar ekan. Keyingisi kvadrat shaklida kesilgan, u ham xuddi mana shu holatda, butun 1/60 kesilmagan holatida shunday ko'rinishda bo'ladi. Kvadrat shaklida kesib mana shu fasonda terib chiqdik. Devorda ko'rinish qanday chiqishini bilish uchun, reklama banneri tayyorlash uchun hozir tayyorlayapmiz bularni. Bunisi to'lqinsimon shaklda olingan gulimiz kesilmagan holatida mana shu ko'rinishda bo'ladi. Buni ham g'isht shaklida kesib terib chiqildi. Bu ham g'isht shaklida kesib bir-biriga aralashtirib terib chiqilganda devorda juda chiroyli turar ekan. Hozir biz shunchaki tekis joyga yozib terib ko'rdik. Agar devorga splashnoy katta kvadratda yopishtiriladigan bo'lsa, juda chiroyli turadi bu ham. Ekranda nomerlarni qoldirib ketamiz. Uyini tashqi fasadini, hammomlarni qidirmoqchi bo'lganlar aloqaga chiqishingiz mumkin.